Assalomu alaykum chorva ishqibozlari, YouTube ishqibozlari. Mana bugun simental yetuk bo'g'oz g'unojinimiz qo'yilyapti internetga. Xudo xolasa bir uzoq borsa bir 15 kiloga qolmay tug'adi. Nima qilingda buni? Mang. Ko'rinishda, umumiy ko'rinishlari ahvoli. Yillardan ham ko'rsatamiz hozir. Ketmay jonivor. Tom ko'zdan ko'rsam yo'q. Ket. Mana pullar ko'zlagan mana jonivor. Voy deb o'tiribdi o'zi. Shu g'unojimiz sotiladi. Nima bo'ldi? Keldilar, keldilar. 60 million bo'lsa, kim agar shuni ishqibozi bo'lsa, telefon qilsin 99lik 736 75 51. Sotiladi shu g'unojimiz. Mana bu yuvasini ham ko'rib turibsizlar. Buni metr tashlab, nima qilish hojati yo'q, uni bilmaydi. 1.70 man buyim. Da.